xalq dardını tinglash, muammolarni bartaraf etish, aholining turmush darajasini yaxshilash davlatimiz siyosatining muhim vazifalaridan biridir. Shu vazifani to'laqonli amalga oshirish maqsadida mutasaddi tashkilotlar tomonidan sayyor qabullar o'tkazib kelinmoqda. Jumladan Qarshi shahrida ham viloyat aholisi uchun ommaviy sayyor qabul o'tkazildi. Mazkur qabulda O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi, Prezident Xalq Qabulxonasi, Oliy sud, Sudyalar Oliy kengashi, Bosh prokuratura, Ichki ishlar vazirligi, Adliya vazirligi hamda Davlat bojxona qo'mitasi rahbar xodimlari ishtirok etib, fuqarolar murojaatlarini tingladi. Jinoyat Toshkent shahar 16-chi kasalxona oldida sodir etilgan. O'g'lini boshiga temir bilan bir necha marta urib, 3-4 joydan boshini suyak sindirib yuborib, koma holatiga tushirgandan keyin uni xuddi molni sudraganday oyog'idan boshini yerga qilib sudrab, o'zlarini mashinasiga tiqib, bagajiga olib ketib qolgan. Olib borib Yashnobod tumaniga 3:30 kechasi soat 3 gacha yana u yerda oyoq qo'llarini sindirib, jag'larini sindirib, badanini hamma tomonini urib, momataloq qilib tashlab, o'lik holatiga keltirib, shahardan tashqariga olib chiqib ketayotgan paytda organ xodimlari qo'lga tushgan. Mani talablarim qondirilmayapti, iltimoslarim qabul qilinmayapti. Men aytaman desam, gapim ichimda qolib ketyapti, video murojaatni o'shanda. Yaqin yillar davomida mamlakatimizda aholiga yengillik yaratish maqsadida ko'plab islohotlar amalga oshirilgan bo'lsa-da, yechimini kutayotgan masalalar hali ham ko'p ekanligi sir emas. Tashkil etilgan qabulga o'z murojaatlari bilan kelgan fuqarolarning ko'pligi ham yuqoridagi fikrimizga dalil bo'la oladi. Hozir turmush o'rtog'im 3-chi xonada, Qarshi shahrida. Yo, uyingizning nomidan yoki advokat nomidan shikoyat bormi? Bor, bor. Hozir bormasa Har bir muammoning o'z yechimi bor. Faqat unga qonuniy nuqtai nazarda, insoniylik tamoyillariga asoslangan holda yondashilsa bas. Tinglangan har bir murojaatga mutasaddi vakillar tomonidan qonuniy baho berilib, ayrimlari o'rganish uchun qabul qilingan bo'lsa, qolganlarni joyida hal etishga erishildi. Mehr 3 operatsiyasi doirasi bo'yicha kelganman men. Men shu o'ja masalasi bo'yicha keluvdim bu yerga. O'zim ijarada turaman, 7-chi mikroyonda. Men yaqinda mana uy joy beriladigan bo'ldi. Hokimimiz, hokim o'rinbosarlarimiz ishtiroki asosida qabul qilishdi. Hammasi yaxshi o'tdi. Hammasi yaxshi bo'ladigan umiddaman. Ommaviy sayyor qabulning qaysi bo'limiga bormaylik, unda murojaatchilarning soni ko'pligiga guvoh bo'ldik. Kimdir navbat kutib charchaganidan noligan bo'lsa, boshqalar esa bir necha yillik muammosi hal bo'lganidan mamnun. 2003 yildan beri gazim uzilgan edi. Mana bugun gazimni ulashga va'da berishdi. Nasib bo'lsa erta ulanadi. Bo shundan foydalanib sog'lomlashtirish banisasiga nima arza tayyorladim, arzamni qabul qilib mana bugun banisa yotishga napravna berishdi. Ertaga yotishga tayyor. 2014 yil yiqilib oyog'im sinuvdi. Shundan beri yuruvdim oyog'im og'rig'iga. Mana bugun aytuvdim, birdan napravna berishdi, nima qilib ertaga banisa yotishga ruxsat berishdi. Hech bir murojaat e'tibordan chetda qolmadi. Tinglangan masalalarga imkon qadar ijobiy yechim topishga erishildi. Davlat mutasaddilarining xalq bilan doimiy muloqotda bo'lishi, uning tashvishini o'z dardi deb bilishi, yurtimizda olib borilayotgan adil siyosatning asosiy maqsadi insonlar hayotini yaxshilash ekanligidan dalolat beradi.